o'g'ligiz rossiyaga kelsa olib ket xotinni deyish kerak nima qiladi bu bu yerda begona shunaqa yomon odamlar bor azizlar yaxshi eshitib olaylik anai ayolni eri rossiyadada deb bir biriga ko'rsatadigan yomon erkaklar bor xudo saqlasin shunaqa zinokashlar bor shunaqa yomon erkaklar bor anau xotinni eri rossiyada bir qalmaq tashlab ko'rmaymizmi chanqab yotganda deydigani bor azizlar xalqni ichida yuribmizku odamlarni ichida yuribmizu keliningizni shu nimaga qo'yasin shu o'rinda eshitib olsin mana farzandini oilasini rossiyaga tashlab yillab ketayotganlar man hech ham qarshi emas mayli borib ishlasin rossiyada ishlasin koreyada ishlasin lekin erkak kishi man iltimos qilib qoladim shuni ham qirqib bir internetga qo'yish kerak bu bitta kim eshitadi işte o'sha yerda rossiyada yurganlar eshitsin ayolini to'rt oydan ortiq erkak kishi ayolidan g'oyib bo'lishi do'stbas shariatda eng maksimum eng ko'pi to'rt oy ko'ring rossiyaga boryapsizmi to'rt oyda qaytib kelasizmi mayli tashlab keting ayolni lekin undan ko'pi ko'p kim ayolini to'rt oydan ortiq tashlab ketayotgan bo'lsa ayolini haqqini poymol qilayotgan bo'ladi ayoliga zulm qilayotgan bo'ladi u ham banda u ham odam u ham inson u ham o'lib tegib bitta sizga siz bilan hayotini <laughs> o'tkazyapti uni ham mazza qilib yashagisi keladi hayotda <laughs> olib kelsin ayolini <laughs> rossiyaga ikki yilga ketyaptimi olib kelsin jo'natib yuboring o'sha yerda o'zlari topib non tuzini topib o'g'lingiz bitta erkakka mos h ishlasa ayolingiz ham keliningiz ham bir ayol kishiga mos bir <laughs> ish topilib qoladi o'sha yerdan ko'chaga chiqib bardikorlik bozorlik qilmasa ham ayol kishini o'ziga bir chevarchilik Çiğ qiladimi boshqa qiladimi sharoiti bo'lsa borsinda rossiyaga bo'lmasa nima qiladi ayol bola chaqasini tashlab yaqinda mana internetda ham bir video ko'rib qoldim bir bolacha shom mahalda dada deb de yuguryapti ko'chaga qarang ko'chaga chiqiboldi haligi nimaga chiqyopdi darvozani eshik tagiga chiqib o ko'cha tarafga qarab dada dada deb de de yig'lab chaqiryapti dadasi orqada ayasi aytyapti bolam dadang rossiyadayu deyaptiqan e nima qilasiz bolangizni bilan izillatibzarurmi o'sha rossiyaga borib ishlash bunaqa qilib ishlash chetda ishlash bolangizni mehrga zor qilib shu ko'chaga qarab yugurib ketdi hali bola, kari, bola taraftan, dada dada deb bir qarich endi yo'lga yurgan bola qarang aqli yetyapti shu o'sha tarafdan dadasi bir yilda bir rossiyada rossiyadan kelayotganiga biladida yosh bola sog'ingan bechora bola tarqadi internetda man yig'lab yubordim shu videoni ko'rib yig'lab mana yolg'on yolg'on gapirmay ko'zimga yosh keldi bolani ham shunaqa qiynaydimi